Xullas qarindoshlar, topinglar-chi. Men hayotdan xursand bo'lib, qaysi davlatga uchib ketyapman? Eng qizig'i, men hayotimda faqatgina birinchi marta hech qanday chemodanlarsiz, faqatgina birgina sumka bilan boshqa davlatga uchib ketyapman. O'zimga kerak bo'ladigan narsalarni bitta dona sumkaning ichiga joylash shunaqa qiyin bo'ldi. Undan ham qizig'i, Qanot Sharq degan samolyotga birinchi marta chiqishim. Voy, buni sideniyalari namuncha tor deb turgan joyimda. Mana shunaqangi mazza qilib o'tiradigan joydan joy tushibdi-yu qarindoshingizga. Samolyot asta-sekin ko'tarildi qarindoshlar. Ayni mana shu momentni shunaqangi yaxshi ko'raman. Sababi Toshkent tepadan yanada go'zalroq ko'rinadi. Kim o'zini mahallasini mana mashitda ko'rdi? Kommentariyada yozib ketinglar. Toshkentda balanddan tomosha qilish juda ham yaxshi-yu, lekin samolyot borgan sari balandlashishni boshladi. Qarindoshingizni o'zi ham 7 soatlik uchish kutmoqda-ya. Albatta qarindoshingiz samolyotda zerikib ketmasligi uchun oldindan planshetimga o'zim yaxshi ko'rgan kinolarni sketchat qilib oldim. Mizza qilib tomosha qilib bordim o'zi ham. Xullas qarindoshlar, men qaysi davlatga uchib ketayotganimni birinchi bo'lib kommentariyada to'g'ri topgan qarindoshimga aynan o'sha davlatdan ajoyib sovg'a olib boraman. Qani ko'ramiz qarindoshlar, sovg'ani kim olar ekan? Kommentariyada variantlaringizni ketma-ketlikda yozib chiqing, balkim aynan siz g'olib bo'larsiz.